Man sizga yordam beraman, xudo xohlasa. Mana nomer, ishlaydigan nomer beringlar. Zimmisiz, charchamayapsizmi? Esladingizmi? Esladim. Bir yil oldin ko'rishuvdik siz bilan. Esladim. Yaxshimisiz? Nevaralar yaxshimi? Xudoga shukur. Charchamayapsizmi? Xudoga shukur. Surxondaryodan edingiz. Ha, tanidim sizni. Uy masalangiz hal bo'ldimi? Yo'q, o'g'lim, hal bo'lmadi hali ham. Kontaktlarini oda Yahyo bilan. Kontaktini olgin. Alaykum. Mana men sizni nomeringizni oldim o'tgan yili. Keyin bu yoqqa kelishga vaqtim bo'lmadi. Rosa qidirib kontaktingizni topolmadim. Men saqlanib qiluvdim kontaktingizni. Hozir Men sizni rosa qidirdim. hozir eslab o'tirdim. Shu o'g'lim Marat o'g'lim. Qachon esladingiz? Hozir bir soatdan bo'lgan. Ala. Uzilgan ham yo'q edi. O'tayotgandim, kirdik keyin bu yoqqa. Yaxshi bo'pti-da. Saqlanib qildim o'shanda. Kim deb yozganimni topolmadim. O'tgan yili Meni. men sizni hozir aytaman, aprelda qidirdim. Aprel oyida qidirdim. Ro'za paytida. Aytdim, shular olganda yaxshi bo'lardi. Menga ham bir xona shu yerdan ketmas. Siz 14 yildan beri yashaysiz-a shu yerda. 14 yildan beri yashayman. Bular bu yerda yashashar ekanda, keyin qayerda yashaysiz deb so'ravdimda, 14 yil bo'lgan ekan bular kelganiga. Bitta o'g'lingiz cho'p anaqa edi, Ha, bor, mol siz bilan yashaydi, mol boqadi. Duo qiling, xudo xohlasa yaxshi bo'ladi. Eslabdilar, yarim soat oldin. Bir soat oldin esladingizmi? Ha, bo'lmasa mana bir Mashalloh, soat oldin men barakalloh. aytdim. Shuni bilan gaplashsam ekan ey dedim. Qayerga boramiz dedim. Ey, bir joydan uy imorat qilasizlar, o'zim sog'lig'im bo'lmasa dedim, yordamni so'rayman ekan, shundan ha dedim. Keyin aytdi, ular aytdi, uyalmay endi qanday aytasiz dedi. Men aytdim, yo'q ey dedim. O'zimiz yurtdan Xudo xohlasa masjid quradi, qilib beramiz. Nasib. Allohdan hamma duo qiling Biz bo'ldi. biz ham bitta duo bering mayli. Shahzoda keliningizni ot, Shahzoda. Allohu amin. Ko'p bo'lsin, ko'p bo'lsin. Xayr baraka, esingizga salomatlik bo'lsin. Ro'za davrlarida ishlaringizda baraka bo'lsin, omadli bo'ling. Topganingiz oltin to'ylarda bersin. Allohu akbar. Hasbunalloh. Men sizga yordam beraman, xudo xohlasa. Mana nomer, ishlaydigan nomer beringlar. Ishlaydigan Bo'ldi, ish qilib. Men sizni 3-4 marta qidirdimda, raqamingizni topolmadim keyin. Lekin har doim Instagramda kuzatib Ha, men o'tib ketayotgandik, keyin kirdik. Har televizorga chiqqanda aytaman, voy buna Shahnoza chiqdi, voy Shahzoda chiqdi deyman. Yaqin bo'lsa ekan meni oparsalaring ekan deyman. Sog' bo'ling. O'zi yoningizga olib kelib Sog' bo'ling. Duo qiling. Xo'p, sog' bo'ling. Telefon qilaman sizlarga. Обязательно ko'rishamiz. Xo'p, xo'p, sog' bo'ling. Shubha qilmang.